Mana hurmatli o'rtoqlar, tanlovlarda o'tkazdik. Tanlovlar menimcha yaxshi o'tdi, juda yaxshi bo'ldi. Tanlovlar ichida mana eng yaxshi o'quvchilarga e'tibor bergan, nafaqat sizlar, ota-onalarga mana juda katta e'tibor, juda xursand bo'ldik. Mana biz ko'rsatdik, g'olib qildik. Mana endi navbat sizga. Ana siz maktabni direktorisiz, hammaga ko'proq siz qo'llab-quvvatlashingiz kerak. Shu o'qituvchimiz uchun mana g'olibimiz uchun nimalar qilasiz? Shunday qilingki, qolgan maktab direktori o'rnak bo'lsin. Mana tumandagi boshlang'ich sinflar o'rtasida o'tgan tanlov juda chiroyli tashkillandi. Avvalo sizga rahmat aytamiz. Bunda ishtirok etish ishtiyoqi o'qituvchilarda yanada kuchaydi. Shu o'rinda mana bizning maktabimizning boshlang'ich sinf o'qituvchisi Surayaxon qatnashdi. Yaxshi natijalarga erishdi. Mana ko'pchilik, mana jamoamiz, oilasi ham buni juda katta nima bilan qo'llab-quvvatladi, xursandchilik bilan. Ana shu natijalarga erishishda mana maktabda imkoniyat qilib berdik. Bu nafaqat maktabda emas, oilada ham ana shunday sharoit bo'lganligi uchun ustoz shunchalik yutuqlarga erishdi. Mana ustozni bundan keyin yana yutuqlari ko'p. Mana attestatsiyaga borib, oliy toifaga erishdi. Bundan tashqari 70% ustama olishga erishdi. Mana shu o'quv yilida shu ustozni mehnatlarini, samarali mehnatlarini hisobga olib, kelgusi yil uchun ustama belgilashda, yuqori ustama belgilashda oldimga maqsad qilib qo'ydim. Bundan tashqari yana boshqa tanlovlarda ishtirokini etishini ham sharoitlar yaratishdi. Mana oilasi bilan bir hamkorlikda yo'lga qo'yamiz. Ustozni bundan keyingi ishlariga omad tilaymiz. Albatta, ana shu tanlovda ko'pchilik ustozlarda katta ta'sirot qoldirgani, ularda oilaviy borib qo'llab-quvvatlagani ham bizni yutug'imiz bo'ldi. Jamoa ham ustozni mana taqdirladik. Bundan keyin ham yutuqlari ko'p bo'lishini tilab qolamiz. Rahmat. Ayniqsa mana nafaqat ustozni, balki ota-onalar ham siz juda boshqacha berdingiz. Shuning uchun bizni arzimagan bo'lsa ham, mana sizga bitta sovg'amiz beramiz. Bundan keyin o'qituvchilar yaxshi. Rahmat. Rahmat sizga. E'tibor berilmagan nima edi? Mana shu ustozlarda siz motivatsiya berdingiz. Yanada o'zini ustida ishlashyapti, yanada yangiliklar kiritishga harakat qilishyapti. Rahmat siz ham sog' bo'ling. Bundan keyin tanlovga kuchaytiramiz, o'qituvchiga e'tibor kuchaytiramiz. Rahmat, rahmat.